الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على رسوله الأكرم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مخترم أهل إسلام أهل إيمان أزيز من مسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله كحمد بصن يا رات كان رب مسقونا لرمز بوسن إن لله تعالى تسعة وتسعين اسما مائة غير واحد من أحصاها دخل الجنة والله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام مؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الرافع المعز المضل الله تبارك وتعالى توصان توقز اسم باردر بركم ismi bordur nomi bordur buni yod olib bunga amal qilgan buni yod olgan buni yod olgan jannatga kiradi deb marhamat etib Allohi tabarak va taoloni to'qson to'qqiz sifatini aytib beribdilar muhtaram azizlar robbimizga hamd aytish borasida robbimizga sano o'qish borasida kitoblarda kelgan hadislarda kelgan ulamolar ko'rsatib bergan tomondan yuramizki allohi taborak va taolo buni sizdan bizdan barchamizdan qabul aylasin lekin bandasi zikr aytayotganida robbimizni eslayotganida albatta zikr qalbdan hosil bo'ladi avvalam va tilda ifoda bo'ladi endi katta ulamolarimiz bizni mahab ulamolarimiz zikrni maxfiy bo'lganligini qo'llab quvvatlaganlar shuning uchun biz ham shu tomonini aytamiz kitoblarda kim tongda turib la ilaha illalloh 100 marotaba aitsa dengiz ummonlarning ko'pigichalik gunohlari bo'lsa ham hammasini olloh kechiradi o'sha kuni olamdan o'tsa jannatga kiradi uni savobiga faqat 100 tadan oshiq oshirib aytgan odam yeta oladi degan janob payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadislari bor ekan yana hadislardaamiul alim minash-shaytanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم حشر سورتنا آخر قص أية أقصى أقص مراته تندت رب أعوذ بالله السميع الالم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ديب. hashir surasini oxirgi oyatini uch marotaba o'qisa o'sha kuni sakson ming farishta o'sha kuni sakson ming farishta hamrohlik qiladi o'sha kuni olamdan o'tsa jannatga kiradi <Sessizlik> muhtaram azizlar ro'zador og'izlar bilan zikr aytmog'imiz allohi tabarak va taoloni eslamog'imiz uni yodlamog'imiz ulkan ekan juda katta narsa ekan hatto shunaqa joylari borki kalomida namozdan kattaroqdir degan joylari bor va zikrullohi akbar degan ollohni zikri kattaroqdir degan aytmoqchimizki ollohim seni yodingni qalbimiz bilan tilimiz bilan ifodalab seni yo'ling farmoningni mahkam ushlab qaytargan qaytariqlaringdan qaytib allohim rahmatingdan barchamizga nasib aylagin bu qilayotgan ibodatlarimizdagi zikrlarimiz tasbehlarimiz ro'zalarimiz zakotlarimiz sadaqotlarimiz albatta u sahlardan nuqsonlardan kamchiliklardan xoli emas uni afu aylagin fazling bilan karaming bilan bizga rahm aylagin robbim soniyani hazrat payg'ambarimizga rasululloh sollalohu alayhi vasallamga duruu salovat va salomlarimiz bo'lsin odam bolasini hammasi xatokordir hammasi gunohkordir odam bolasini hammasi xatokordir hammasi gunohkordir muhtaram azizlar odam o'zini xatodan nuqsonlardan kamchiliklardan ayniqsa nisyonlardan unutishliklardan o'zini xoli sanashlikni o'zi dinimizga noravodir e'tiqodga ziddir hazrat payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom barchani gunohkor ekanligini e'lon qilyaptilar ketidan shu gunohkorlarning ichidagi eng yaxshilari جنا أهل توبة القوتش لادر مغتال أزلر الله تبارك وتعالى آيات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا ey iymon keltirganlar to'liq tavba qilinglar mukammal tavba qilinglar nasuh tavbasini etinglar deb marhamat etibdi ulamolar kitobda ki, agar gunoh aslidaku mo'min uchun har gunohni ketidan tavba qilishlik vojibdir deganlar katta gunoh bo'ladimi kichik gunoh bo'ladimi har gunohni ketidan tavba qilishlik vojib tur deydilar istig'for aytib yurishlikku sunnati muakkada degan ba'zi ulamo ba'zi ulamo sunnat degan ba'zi ulamo mustahab degan hazrati payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislarida men bir kunda 100 dan oshiq istig'for aytaman debdilar muhtaram azizlar payg'ambarimizdek ulug' zot gunohlari avvalin keyin qiladigan gunohlari kechirilgan zot yuzdan oshiq istig'for aytaman yuzdan oshiq ulamo aytadiki tavba gunohdan keyin vojibdir doimiy aytib yurishlik istig'for aytib yurishlik tavbalar qilib yurishlik sunnatdir lekin agar gunoh Alloh bilan bandasini o'rtasida bo'lsa sharti 3 ta deganlar 3 uchtasidan bittasi bo'lmasa tavbasi tavba emas degan agar gunoh banda bilan bandani o'rtasida bo'lsa 4 to'rttadir degan 4 to'rttasidan bittasi kam bo'lsa tavbasi tavba emas degan. birinchisini aytgan tavbani birinchi sharti tavba qilguvchi odam gunohdan qo'lini tortishligi shartdir tavbani birinchi sharti tavba qiluvchi gunohdan qo'lini tortishi shartdir gunohdan cheklanishi shartdir gunohni tark etishi shartdir bo'lmasam tavba tavba bo'lmay qolar ekan ikkinchisini aytdilar tavbani bo'lishligi uchun qilgan gunohni e'tirof etib unga pushaymon va nadomat qilish shartdir kitoblarda kim gunohini kulib gapirsa dovzaxda albatta yig'lab yonadi dedilar kim gunohlarini kulib gapirsa dovzaxda albatta yig'lab yonadi hatto shunaqa ma'lumotlar shunaqa ma'nolar kelgan gunoh qilgan odam tavba qiladi tavba qilganidan keyin uni birovga bayon etmaydi birovga gapirib bermaydi birovga gapirib bermaydi odam o'zini gunohini birovga gapirib bermaydi bunga qayta qayta urg'u berishimizni sababi yosh katta kap katta odamlar quloqlarimizga kirib qoladi yoshlikda qilgan ishlarini bir havas bilan gapirib beradilarmi yomon joyi shunda ekanki o'zi u gunohni qilmaganiga yigirma yil bo'lgan o'ttiz yil bo'lgan muhtaram azizlar gunohni gapirishlik bilan o'sha gunohni yangidan şey qilgan gunohni gunohini olar ekan pushaymon qilmaydimi bandasi yomon bo'lgan ekan demaydimi noto'g'ri qilgan ekanman demaydimi xato qilgan ekanman demaydimi agar shu fikrga bormasa tavbasi tavba emas degan uchinchisini aytgan tavbani bo'lishligi uchun gunohga qaytib qaytmaslikka azmi qaror qilish bo'ldi tashadim. yig'ishtirdim Allohu akbar gunohidan pushaymon bo'lib gunohini e'tirof qilib undan qo'lini tortib qaytmaslikka qaror qilgan kimsani hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda maqtabdilar mendan keyin to'rt toifani ko'rsangiz uni duosini oling o'shalar jannatiydirlar deb bashorat qildilar shulardan bittasi tavba qilgan odam tavba qilgan kimsa shundoq tavba qilgan bo'ladiki gunohiga qaytmaydi u xuddi sigir yeliniga sut qaytmagani kabi dedilar sutni sog'ib bo'lgandan keyin yeliniga ke kim qaytara oladi uni tavba qilgan odam gunohiga qaytmas ekan tavbasini mohiyati ham shu yerda ekan demak qilgan gunohini tark etish qilayotgan gunohlardan qo'lni tortish ikkinchisi unga nadomat pushaymon qilish uchinchisi unga qaytmaslikka azmu qaror qilish o'zi umuman tavbani ma'nosi qaytishlik gunohdan qaytishlik degani ekan istelohdagi ma'nosi ollohni rizoli rizosi uchun gunohni tark etishni otini tavba der ekan ollohni rizosi uchun gunohni tark etishni otini tavba der ekan mana shu uchta shartni agar bandasi Allohni o'rtasida banda bilan Allohni o'rtasida bo'lgan gunoh bo'lsa 3 ta. banda bilan bandani o'rtasidagi gunohchi banda bilan bandani o'rtasidagi gunoh to'rtta shu uchta tepasidagi shartlarni qatorida yana bitta sharti bor agar banda bilan bandani o'rtasida bo'lgan bo'lsa o'sha bandaga borib uzrini aytib haqqini qaytarishdir birodarlar tavba qilgandan keyin tavba qilgandan keyin e'tirof qilib kamokon deydi qandoq qilgan bo'lsa shundoq borib o'sha kishini oldida borib uzrini aytadi birinchi e'tirof qiladi shunaqa qilgan edim deydi shaytonni gapiga kirdim deydi nafsni gapiga kirdim deydi shuni o'g'irladim olib qo'ydim al aldadim meni kechiring deydi va qaytarib beradi ulamo <tavba> aytgan bandasi bilan bandasini o'rtasidagi gunoh yoki haqlarni qaytarilmagan bo'lsa u tavba emas sapsata degan sapsata tavbadan nechuk so'z ochduk muhtaram azizlar birinchidan ramazon oxirlab qolib mana inshaolloh ertadan yana laylatil qadr kecha laylatil qadrni kechalari o'tuvdilar yana ertaga laylatul qadr muhtaram azizlar shundoq katta voqeani oldida turibmiz shunaqa bir katta ulug' bir mo'jizani bir hodisani oldida turibmiz shuning uchun muhtaram azizlar tavbaga shoshilaylik ekan ikkinchidan tavba qilguvchi kimsa tavba qilguvchi qavm tavba qilguvchi insoniyatlarni tepasiga balo kelmas ekanki tavba robbimizni g'azabini so'ndirar ekan kecha ham eshityapmiz vodiyda noxush holatlar bo'lgan deb eshityapmiz ofatlar bo'lgan deb eshityapmiz umuman o'zi butun dunyoda hindistonni ko'ring uch yuz mingdan oshiq deydiya har kuni kasallanayotganlarni soni bu rasmiy ma'lumotlar bu mumkin undan ko'pdir suv toshqinlari qurg'oqchiliklar o't tushishi muhtaram azizlar tavba qilaylik ekan mana shu robbimizni g'adabini so'ndirar ekan va uchinchi eng asosiy foydasi tavba qilguvchilarni allohim taborak va taolo ne'matlari bilan siylar ekan tavba qilguvchilarni hayotiga fayz kirar ekan tavba qilguvchilarni turmushlari go'zal bo'lar ekan ey ollohim tavba qildik gunohlarimizni kechirgin tavba qildik qilgan ishlarimizga pushaymonmiz tavba qildik allohim gunohlarimizga qaytib qaytmaymiz ollohim yor do'stlarni o'rtasida shunaqa holatlar bo'lsa hali imkoniyatimiz bor hali ramazon tugamadilar inshaalloh ertaga laylatul qodir mana shu narsani paydan bo'laylik ekanki vaqtimiz bekor ketmasin ollohim tavbalarimizni qabul qilgin gunohlarimizni kechirgin hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat eytganlaridek hamma odam bolasi gunohkordir shu gunohkorlarni ichidagi eng yaxshilari tavba qilguvchilaridir alloh tabarkva taolo tavbalarimizni qabul qilsin tavba qilishni nasib etsin tavba qilgan odam ketayotgan yerida o'lib qolsa shahid ekanku tavba qildim qaytdim shundan bunga şey pushaymonman boshqa qilmayman degan holatida de ketayotib o'lib qolsa shahid ekan imom moiddin an navoviy hazratlarini sahih qissalar kitoblarida bir hikoyani yozganlar qisqaroq qilib aytib asosiy mavzuga o'tamiz bani isroilda bir qaroqchi yashagan ekan yuzta odam o'ldirgan ekan odamlarni molini talab o'ldirib shunaqa ahvol ekan allohi taborakva taolo qalbiga rahmat solib haligi kishi tavbaga o'taman deb qolibdi to'ydim bu ishlardan debdi de. bani isroilni olimlaridan birini oldiga boribdi de. va dardini aytibdi shunaqa taqsir men qarovchilik qilganman yuzta odam o'ldirganman mengayam tavba bormi mengaham mumkinmi mü? haligi zot aytdilarki yo'q dedilar qon to'kibsan dedilar <laughs> yomon ishlar <laughs> qilibsan senga tavba yo'q senga tavbaga tavbadan senga joy yo'q haligi ruhoniyni o'zini ham o'ldirdi bir yuz bitta bo'ldi yana eshitdikki, falon joyda bir ulug' olim bor ekanlar tavrotni injilni yoddan bilar ekanlar nihoyatda zuhdi taqvoda mustahkam ekanlar nihoyatda ilmlari yuksak ekan deb eshitdi shu zotni oldiga bordi dardini aytdi 100 ta odam o'ldiruvdim anai bir domlani oldiga borsam olimni oldiga borsam senga tavba yo'q dedi alamimdan uni ham o'ldirdim dedi shunda haligi zot aytibdilarki ey bo'tam albatta senga tavbadan yo'l bor albatta senga ham tavbadan nasiba bo'lish kerak sen tavba qilgunu odamlarni ichida yurmagin chunki seni hamma taniydi qilig'ingni hamma biladi haligi bizni o'zbekchalarga o'xshagan odam shekillida odamlar shekilli bir <Five> birovni namozga niyozga taklif qilib qolsa qoldi baloga o'zing yuravding kecha ichib <West> <F gezúcime> <mș> dumalab andoq mandoq bo'lgan odam bo'lib qolibsanmi mana shunaqa gap san odamlarni <c> oldida <Ellos> yurmagin sen falon qishloqqa borgin bani isroilda bir qishloq bo'lgan ekan o'sha qishloqda solih odamlar yashar ekan sen uch o'shalarni ichiga kirib yashagin ilm olgin mehnat qilgin tavba qilgin albatta senga tavbadan nasiba bor xursand bo'lib ketdi o'sha qishloq tomonga qarab yura boshladi Allohdan bo'lib taqdiri o'sha joyda bitgan ekan yo'lda o'lib qoldi alloh minash taolooyaida auzu Ya shoi oyatini tafsirida oyatni mazmunida shunaqa ma'nolar bor ey ollohni zikr etib ey ollohga ibodat etib e, e, e zuhni taqvo qilib to'yingan nafs to'yingan jon ollohni rahmatiga chiqqin mo'minni jon berish holatini Alloh tabarku va taolo vasf etgan sura fajrni oxirida Allohning rahmatiga chiqqin kofirlarni yomonlarni esa orqasidan tikanni tiqib og'zidan sug'urib olganday sug'urib olishar <laughs> ekan jonini mo'minlarni jonini yumshoqlik bilan olinar ekan chunki ularni jonini olishga jannatni farishtalar hosil bo'lishar ekan haligi bechora o'lganni ham tepasiga jannatni farishtalari ham kelishdi ruhini olib ketgani lekin dovzaxni farishtalari ham kelishdi O'rtalarda bahs bo'ldi dovzaxni farishtalari bu badbaxtni biz olib ketishimiz kerak bu umrida yaxshilik qilmagan odamzotga yomonlik qilgan odam o'ldirgan qo'li qonda buni biz olib ketishimiz kerak buni jannatni farishtalari bu tavba qilgan edi tavba yo'liga kirgan edi bu biz bilan ketishi kerak ollohi tabarak va taolo hazrati jabroilni ularni o'rtasida hakam etdi hazrati jabroil alayhissalotu salam ikkita işte, farishtani o'rtasida hakamlik qildilar bu bechorani yashagan yeri bilan kelayotgan yeri bilan ketayotgan qishloqni o'rtasini o'lchaymiz. Ket chiqqan joydan o'sha ketayotgan qishlog'iga bo'lgan masofani o'lchaymiz qaysi tomonga yaqin bo'lsa yaxshilar tomoniga yaqin bo'lsa jannatni farishtalari olib ketadi o'zini chiqqan joyiga yaqin turgan bo'lsa dovzaxni farishtalari olib ketadi o'lchab chiqsa, بِرْقَدَمْ أَوْلْدِغَة تَشَبْ أُولْغَن الله تبارك وتعالى ده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله أيتن يا حبيبم أيتن إيه رسولم ayting yo muhammad sollallohu alayhi vasallam umrlarini ziyonda o'tkazgan umrlarini gunohda o'tkazgan umrlarini isrof qilgan bandalarimga ayting yetkazing bu xabarni meni rahmatimdan noumid bo'lmasinlar dedi muhtaram azizlar ollohi tabarak va taoloni rahmati ollohni fotli karamini chegarasi yo'q uni kim chegaralab beradi uni kim o'lchab beradi mana senga mao misol uchun senga tavba bor senga tavba yo'q deb kim aytadi uni shuning uchun muhtaram azizlar ulug'lar azizlar aytadi ollohning rahmatidan noumid bo'lishlikni o'zi yuz zina qilgandan yomondir degan ollohni rahmatidan noumid bo'lishlik yuz zino qilgandan yomondir degan iloho allohim rahmatingdan umidvormiz fodlingdan karamingdan umidvormiz tavba qilishni nasib etkin. tavbalarimizni qabul etkin. Bu hasanul Basri roziyallohu anhu aytar ekanlar bu odam hazrat sahobalarga yaqin yashaganlari uchun tobiinlardan bo'lganlari uchun bu kishini roziyallohu anhu deb yuritar ekan ulamo shu zot aytgan ekanlar bizni qilayotgan tavbamiz tavbaga muhtojdir muhtaram azizlar yuqoridagi ta sharti bo'lmasa bunga harakat qilmasak bizni qilayotgan tavbalarimiz tavbalarga muhtoj ekan ollohim bizni tavbalarimizni ijobat etgin tavbalarimizni tavbaga muhtoj etmagin rahmatingdan umidimiz bor barchamizga rahmatingdan nasib aylagin muhtaram azizlar bugungi kundagi asosiy mavzu kechirimlilik mo'minga xos fazilat deb nomlanadi yana ertaga laylatul qadr kechasi bo'lganligi munosabati bilan qadr tuni haqidagi masalalarga bag'ishlanadi mana shundan inshaalloh o'qigan bo'lamiz hurmatli jamoat dinimiz bizni solih amallarga buyurishi bilan birga namunalik va go'zal axloqqa ham targ'ib etgan zotan din uchun din uch narsadan iboratdir to'g'ri aqida solih amal va namunalik xulq to'g'ri aqida solih amal va namunalik xulq ana shu maqtalgan axloqlardan biri xalimlik va kechirimlikdir bir so'z bilan aytganda kechirimlik bo'lish dinimizning ta'limotidir quyida bunga dalil o'laroq qur'oni karimni oyatlarida azubillamina Afni qabul qiling yaxshilikka buyuring johillardan esa yuz o'giring avfni qabul eting yaxshilikka <yorktürk> buyuring johillardan yuz buring muhtaram azizlar mazkur oyati karimada olloh tabarak va taolo o'z nabiyisi payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kechirimlik bo'lish insonlarni yaxshilikka buyurish va johil kishilarni gap so'zlariga e'tibor qilmaslikka buyurmoqda mo'min inson ushbu sifatlar bilan sifatlansa olloh tabarak va taolo o'z kalomida maqtagan taqvodorlar qatorida bo'ladi زاطا او زاط شندي الله تبارك وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين ينفقون في السراء والضراء والكاذبين والكاذبين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين taqvodorlar farovonlik va tanglik kunlarida ham xayr sadaqa qiladigan haqiqiy taqvodorlar farovonlik kunida ham tig'iz kunlarda ham xayri sahovat qiladigan g'azablarni yutadigan odamlarni xato va kamchiliklarini afu etadiganlardir alloh tabarak va taolo ezgulik qilguvchilarni sevadi taqvodor muhtaram azizlar taqvoni albatta taqvoni har o'rinda qiladi saxovatni har o'rinda qiladi qiyinchilik paytida ham kengchilik paytida ham tark etmaydi muhtaram azizlar o'zi umuman insan, inson insonga yordam berishligi uchun uni muayyan bir narsasi bo'lishi shart emas uni niyati bo'lishi shart qiziq odamlar odamlarga ya yaxshilik qilsa birov uni odamlar o'ylayaptiki uni puli ko'p imkoniyati ko'pligidan qilyapti deb o'ylar ekan birodarlar yaxshilik qilish uchun odamni puli ko'p imkoniyati katta bo'lishi emas ekan odamni yaxshilik qilish uchun puli ko'p imkoniyati bo'lishi shart emas ekan niyatini o'zi asosiy gap ekan hazrati ibn abbos roziyallohu anhudan keltirilgan bir hadisi qudusiyda shu ma'nolar bor allohi tabarak va taolo aytadi abdulloh ibn abbosdan keltirilgan hadisi qudusiyda hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat etdilar olloh dedi ey odam bolasi ey odam farzandi sen bir yaxshilikni niyat etar ekansan men o'sha niyatingga niyat qilgan narsangni to'laligicha savob berarman ey odam farzandi sen yaxshilikni niyat etar ekansan men o'sha niyatingni qilgan zahoting senga o'sha yaxshilikni to'la komil savobini beraman ketida aytadi bordiyu o'sha qilgan niyatingni amalga oshirib o'sha amalni qilib qilsang o'ndan yetti 700 yuzgacha yetti yuzdan oshiq savob beraman deydi bilmadim u ajr savob qanaqa o'lchanadi uni bir eni bormi bo'yi bormi uzunligi bormi ollohi taborakva taolo o'ndan yetti yuzgacha savob beraman undan oshirib beraman deydi ketida aytadi E bandam gunohni niyat qilar ekansan sen, men senga u gunohni yozmayman der ekan to uni qilmaguningcha agar qilsang unga bitta gunoh qilding deb yozaman ey bandam huzurimga tog'larcha ummonlarcha gunohlarni qilib kelsang tavba qilsang kechiraman dedi muhtaram azizlar niyatlarimizni yaxshilikka buraylik ekan qo'limizdan keladigan yaxshilikni ayamaylik ekan qo'limizdan yoki qo'limizdan kelmasligi mumkin lekin qalbimizdan keladiku fikrimizdan keladiku niyatul amalihi. Mu'minni niyati amalidan afzaldir debdilar hurmatli jamoat ramazon oyini oxirgi o'n kunligi tog' kechalari qadr kechasi izlanadigan vaqtdir mana dahai itqummia norga yetuk alhamdulillah oxirgi o'n kunligini tog' kechalari ya'ni juftdan togqqa o'tar kechalari mana kecha o'tdilar ertaga ham keladi shu kun ko'p hadislarda shu ertangi kunga keladigan laylatul qadr kechasi deb tavil qilingan ko'p hadislarda ko'p ma'lumotlarda lekin aniq gap yo'q هيغنبرمز صلى الله عليه وسلم قَدْرِ ما اختب من دغدجل لله فيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم هذا فيغنبرمز رسول الله صلى الله عليه وسلم مرهمات إِثَدْلَرْ allohga qasamki ramazon oyida ming oydan afzalroq bir kecha bor kim undan foydalanib qolmasa shubhasiz juda ko'p narsadan mahrum bopti dedilar ramazonni oxirgi o'n kunligida laylatul qadr degan kecha bor u kecha ming oydan afzaldir shuni qo'lg'idan ketkizgan odam shundan mahrum bo'lgan odam ko'p yaxshiliklardan mahrum bopti. muhtaram azizlar tarovehni tugashini o'nu o'ttizda o'nu qirqda ekanligini yoki o'n birda ekanligini hisobga olsak buyog'iga hisoblang uchu qirq o'nu qirq uchu qirq besh yarim soat besh soat bo'ladimi besh yarim soat mana shu keling 5 soat yoki ya besh yarim soat keling yani ana 6 soat muhtaram azizlar shu 6 soatda qiladigan ibodatlarimiz 6 soatda qiladigan duolarimiz ming oydan afzal ekan aytmoqchimizki ertaga bo'ladigan laylatul qadrni qo'ldan chiqarib yubormaylik bizga qo'yib bersa aytamizki bizga qo'yib bersa o'zimizga qolsa shu fikrni aytar edik laylatul qodirda manabu namoz o'qilsin mana bu sura o'qilsin degan tavsiya narsalarni ko'rmadik lekin bu fikri ojizimizda aytamizki yoshimiz 60 ga kirdimi 70 ga kirdimi 80 ga kirdimi qancha namoz o'qimaganmiz axir qancha namoz o'qilmagan nima bo'ladi endi bu yo'q? birodarlar qadr kechasida hech bo'lmasa bomdoddan 3 ta, peshindan 3 ta, Asrdan 3 ta, shomdan 3 uchta xuftondan ta qilib o'qib qo'ymaylikmi domla masjidga kelib shashliklar pishirib Laylatul qadr qiz qilayotganlarga oshlar pishirib halimlar qilib beraylikmi qo'y qo'y unaqa qilma qo'y baraka top Alloh sizdan rozi bo'lsin jon birodar Yil 11 oy yil 11 oy ovqat birodarlar o'zi 6 soatgina 5 soatgina shunda ham ovqatmi hali birorta odam kelib e'tikof o'tirayin deb talab qilib kelmadi yoki so'rab kelmadi birodarlar e'tikoflar qilmaylikmi ollohni baytiga kirib bitta namoz vaqti bo'lsa ham Alloh uchun istig'for aytib o'tirmaylikmi oldingi yil esinglardan chiqdimi oldingi yil holatimiz esimizdan chiqdimi u bizga kammidi qancha odamlar yetib kela olmadi? Allohga shukr, bizga Alloh nasib qilib turibdi-ku, shu qo'limizdan ketmasin ekan Hazrat payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qilyaptilar kim agar laylatul qadrni kim agar laylatul qadr kechasini qo'ldan chiqarib yuborsa o'zini ko'p narsadan mahrum qilib qo'yibdi deb marhamat qilibdilar o'zingiz bilasiz shashlik qilasizmi halim qilasizmi to'g'ri bandada bo'sh qop tik turmaydi u bu narsa yeyish kerak lekin uni bazmi jamshidga aylantirishga men qarshiman o'tirib olib ha ha hi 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 muhtaram azizlar mazahda mutoyibada yaxshi gaplar yo'q ha deb kulaversa odamni qalbi qorayib qoladi ha deb kulaversa odamni qalbi qorayib qoladi endi kulgi mavzusicha katta mavzu u tomoniga o'tmaylik qadr kechasida ham kulamizmi bir qorong'iroq yerlarga kirib yig'lamaylikmi joynamozda o'zimiz xoliy o'tirib o'tganlarimizni gunohlarini so'ramaylikmi vatanga elga yurtga tinchlikni so'ramaylikmi o'zimizga insof so'ramaylikmi hech bo'lmasa hech bo'lmasa qur'on eshitib o'tirmaylikmi zikr aytib o'tirmaylikmi kalimai tavhidni yuz marotaba aytsa dengiz ummonlarcha agar ko'pigi dengiz ummonlarning ko'pigicha agar gunohlari bo'lsa kechiriladi debdilaru kalimai tavhidni o'qimaylikmi muhtaram azizlar endi olloh nafsul amr shuki erta bo'ladigan laylatul qadr kechasi behuda o'tmasin qo'limizdan kelgancha ibodatlarni qilaylik zikrlarni aytaylik tavbalar keltiraylik istig'forlarni aytaylik shoyat ollohim gunohlarimizni kechirsa shoyat ollohim ajridan savoblardan behisob bersa bizni dunyoga kelishimizga sabab bo'lgan otalarimiz onalarimiz bor ediku bizga kasb hunar ilm o'rgatgan ustozlar bor ediku biz bilan yelkadosh bo'lgan biz bilan safdosh bo'lgan biz bilan safardosh bo'lgan biz bilan yaxshi yomon kunlarni o'tkazgan yor do'stlar bor ediku o'shalarni haqqiga duolar qilmaylikmi istig'for aytmaylikmi allohi va taolo barchamizdan ibodatlarni qabul qilsin barchamizdan niyatlarimizni ijobat qilsin ey ollohim laylatul Qadrga ko'p yil ko'p zamon eson omonlik iymon e'tiqod bilan yetkazgin unda muhabbatimizni, ixlosimizni allohim ziyoda etgin uni bizdan qabul aylagin agar nasib bo'lsa biz ham harakatda bo'lib turamiz. mana inshaalloh mana shu şu... yigirma sakkizinchisida xudo xohlasa yigirma sakkizinchi kuni inshaolloh xatmonasi bo'ladi qorilarimiz qur'oni karimni tugatib berishadi ertaga inshaalloh bir ikki og'iz bir o'n o'n besh daqiqalik mavizalar laylatul qadrga oid bo'lgan yana bu, bu masalalarga oid bo'lgan masalalardan aytib qo'yiladi shu fursatdan foydalanib siz azizlarni laylatul qadr kechasini tavba bilan istig'for bilan ollohi tabark va taologa namoz niyoz bilan duo bilan o'tkazishga da'vat etaman hammamiz to'planishib har kuni gapgashday hazil mutoyiba o'zi hajga ketayotgan odamlar aytyapti qordomla shunaqa narsa o'rgatib qo'ying labbay shunaqa narsa o'rgatib qo'yingki hajga borsam behuda o'tmasin umrim hajm qabul bo'lsin nima qilay deudi biz ham ojiz aqlimiz bilan javob berdik agar hajm qabul bo'lsin desang umring zoyi ketmasin desang bekor behuda o'tmayin desang shu o'zbeklardan narroq yurgin o'zing bilan birga borganlardan narro yurgin hajga borsangiz ham qayga borsangiz uch to'rttasi o'tkazib yuborib nuqul ha boshqa davlatni hojilarni ko'rsangiz qo'lida qur'on muhtaram azizlar bu hajdagi bir misol bu laylatul qadrni ham mutoyiba qilmaylik uni ham hazil qilmaylik uni ham jamoaviy qilib bekorga o'tib ketmasin behuda o'tib ketmasin bu muhim kecha ekan allohim uni ajridan ber savobidan ber inshaalloh bu mavzularga yana qaytajakmiz